Yurkani qaranglar. Vashim chiroyli chiqqan. Kidilo firmadan. Kidilo bilyapsizlar, ancha-ancha zo'r narsa chiqaryapti. Dizayn bo'yicha ham chempion bo'lyapti desa bo'ladi. Ikki xil rangda, mana bunaqa cho'ko rang va bejovый rangda. Mana bunaqa joyi Kidilo urilgan. Orqa tomoniga mana bunaqa joyi Kidilo urilgan. Prosta dizayniga ham ahamiyat beringlar, boshqacha chiqqanda, rosa chiroyli chiqqan. Ko'pchilik mana bunaqa duga arka yoqar ekan, analiz qilishim bo'yicha mana arkali qilingan ham manes bo'ladigan, ko'rasizlar, bu mana oddiy lulka holatda-da hozir. I bu mana manesh holatda. Va yana plus baland past qilsa bo'ladi. Hozir bu mana baland turibdi, ko'rasizlar. Pastroq qilsanglar ham bo'ladi mana. Baland past qilsanglar bo'ladi, manesh qilsanglar bo'ladi, oddiy lulka qilib ishlatsanglar bo'ladi. Manesh bo'lgan holatda ham mana bemalol tebranadi, ham elektronniy bu albatta. Va yana zo'r tomoni mana ko'ringlar. Stoykasi ikkitali. Mana ko'rasizlar, bittali emas. Bu degani ani og'ib qolmaydi mana. Bu tomonga yotib qolsa bola, bu tomonga yotib qolsa farqi yo'q. Chapda o'ngda yotsa ham Xudo xohlasa bemalol tebranaveradi. Ammo bitta stoykalilarda og'ib qoladi lulka, bilsanglar agar. Mana bunaqa o'yinchoqlari bor. Ko'rasizlarmi? Mana pashshaxonani xohlasanglar o'rtadan zamokini ochasizlar, xohlasanglar umuman olib tashlaysizlar. Pashshaxonasi kerak emas bo'lsa. Yana bitta plus bu mana zamoki bor. Hozir ochib o'tirmayman. Hamma biladi уже buni. Mana bu yergacha ochiladi. Kravatingizga yaqinlashtirib qo'ysanglar ham bo'ladi. Baloni ham bor. Mana buni rangini qaranglar. Perlamutrovый такой. Chiroyli boshqacha chiqqan ramasi. Ramasini rangi ham rosa chiroyli chiqqan. Bular mana bunaqa sensorli. Mana ko'rasizlar, pulti ham bor. Pultdan ham boshqarsanglar bo'ladi bemalol. Hozir tebranishini ham bitta ko'rsatib beraman. Mana 5-skorosga qo'ydik. Pultdan ham boshqarib bemalol qo'yaversa bo'ladi. Melodiyalari ham bor. Mana muzika qo'ysanglar bo'ladi, baland past qilsanglar bo'ladi. Ham polni sensorli. Balonlarni stopga qo'ysanglar bo'ladi, xohlasanglar chiqarib tashlasanglar stopdan, balonlar rezinaviy bo'ladi. Keyin qaranglar, mana bunaqa funksiyasi bor-da. Mana bunaqa knopkasini, sensorini bossanglar, bir bo'ladi-da, i bu mana tebratmayapti. Lekin ichida bola bo'lsa, g'inshsa, misol uchun, uxlab bo'lgan, lekin g'inshyapti, qimirlayapti, bitta qimirlatib qo'ysanglar, bo'ldi. Уже tebranishga tushdi. Ya'ni bola ichida qimirlasa, o'zi avtomatik tebratadigan funksiyasi ham bor. Bir xillardan yig'ilsa, qimirlatsa, bunda bola qimirlasa, o'shanda tebratadi. Bluetooth funksiyasi ham bor. Bluetooth gulab bemalol o'zinglarni melodiyalarni yoki xohlagan narsalarni qo'ysanglar bo'ladi. Shunisi ham вообще zo'r. Polniy full-da, xullas, polniy full. Stoperga qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi, tebranmaydigan qilib. Hozir hamma tushuntirgan narsamni bitta boshqatdan xohlasanglar ko'rib chiqinglar, bilib olasizlar. Hamma kerakli narsalar bu lulkada jamlangan. Narxi ham вообще zo'r, ranglari ham juda chiroyli, ko'rasizlarmi? Bu hozir birinchi skorostda tebranyapti. Hozir eng oxirgi skorostda yana bitta ko'rsatib beraman. Mana 5. 5-skorostga qo'yamiz. Ancha yaxshi tebratadi. Ko'rasizlarmi? Melodiyani qo'ysanglar, bolajon mazza qilib yotadi. Kimga kerak bo'lsa, shunaqa Kidilo lulkalarimiz bor. Kelib bemalol tanlab olib ketsanglar bo'ladi.